Assalomu alaykum, opajon. Va alaykum assalom. Menga dori kerakdi. Qanaqa dori? Kimga dori? Ha? Gapirsangchi. Onamga. Yaxshi. Hozir beraman. Biroz shoshma. Mana. Mana bo'ldi. Mana dorilaring. Puling kam. Yana 1 so'm yetmayapti. Opajon, ertaga albatta olib kelib beraman. Onam qattiq kasal, 1 so'mni o'zim qilib olib kelib beraman, opajon. Iltimos. Qolgan puli ertaga? Bunaqada hammaga yaxshilik qilaversam, uyimni topolmay qolaman-ku. Ol pulingni. Tushunsangchi meni. Iltimos, opajon, onam kasal. Mana shu dorilarni menga bering. Bu dunyoda onamdan boshqa hech kim yo'q. Bu dorixonani boshlig'i men emasman. Ha, erta bir kun haydab yuborsa, bolalarimni qanday boqaman? O'zi boshliq bo'lganda pulsiz ham berib yuborgan bo'lardim. Opajon, iltimos, mana shu dorilarni bering. Qani edi? Ilojim yo'q. Ertaga albatta olib kelib beraman.